Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli hamshaharlar, navbatdagi video, mana ko'rishimiz mumkin. Health Club kompaniyamizdan ko'zga tomizlayotgan tomchi dori. Ahamiyat beramiz. Buni ham tekshirib, o'zimizda sinab ko'rdik. Natijasi, effekti zo'r. 2-3 kunda уже tomizyapti. Natija berdi. Lekin faqat ahamiyat beramiz. Ko'z juda nozik narsa, juda nozik narsa. Mana shu 4 yoshimdan beri otam rahmatli meni СССР vaqtida Moskvaga olib borganini men eslayman. Gelmgolts больница sida Marat Sobirovich Ruzmetov degan samarqandlik xirurg vrach, endi o'sha vaqtlarda otam 53-yil bo'lsa, 81-yil tug'ilganman, 85, 86-yillarda otamdan 2-3 yosh katta vrach edi. Nima demoqchiman, ko'zga ishim tushgan, lekin bilib bilmay hech narsani tomizmaslikni tavsiya qilaman. Lekin mana kompaniyamizni menejerlari aytyaptiki, faqat va faqat ahamiyat beramiz, ahamiyat beramiz. Faqat va faqat operatsiya bo'lmagan ko'zlarga tomizish mumkin. Mana pachkasi mana shunday. Narxlarini ham agar aloqaga chiqsalaringiz aytib o'taman, kimga qiziq bo'lsa. Telefon raqamini ham aytib o'taman. +99 8 99 775 11 81 telefon raqamlariga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Batafsil ma'lumotlar berib boraman. Akmal Jumayev xizmatingizda, sog' bo'linglar.